Don don ziki ziki osmondan emas. Zo'r narsa o'rgandim. Qara, qara, tur, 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 qara, qara. Wo, zo'r. Endi bu yoqqa, endi bu yoqqa qara. Oho, buni nerv tomirlari qisilib qolgan. Bir oyda oldingi holatiga qaytadi. Bir oy shunday yuramanmi? Bir oydan keyin borsangiz, o'zim joyiga solib qo'yaman. Assalomu alaykum. Siz kulyapsizmi ustimdan? Yo, kulganim yo'q, noto'g'ri tushunyapsan. O, sizga aytyapman, uydagilarim mani boshqa yerga bermoqchi. Siz tirjayib o'tiravering. Yo, tirjayganim yo'q, noto'g'ri tushunyapsan. Aytyapman, uydagilarni jo'nataman, ha. Baribir kulyapsiz a? Endi o'shanga yerga tepib ketaman. Yo, kulganim yo'q, bunga ishonma, yig'layapman men hozir. O'g'lim, senga bitta gap aytmasam bo'lmaydi. To'g'ri, hozir yuzingga ham qarolmayapman. Qanaqa aytishdi? O'ylayapman. Seni boqib olganmiz, o'g'lim. Xotin, xotin, o'g'limiz bizni to'g'ri qabul qildi. Xotin! Uyimgacha kelmasangiz ham erta ishga borardim. Chidolmadimda, doktor. Bir oy bo'ldi-ku, davolab qo'ying tezroq. Tayyormisiz? Ha. Ya, nima emasga taqib oldingiz, endi bu sizga kerak emas. Qani, o'zingiz bo'sh qo'ying. O, ikkinchisi, oxirgisi. Nima bo'ldi, doktor? Tuzaldimmi, yaxshi bo'lib ketdimmi? Onang nemgir, boyagi maska qani edi? А ты какой дерзкий, как пуля резкий.